Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorlarimizda Wagner, ya'ni kraska, lak, emotsiya va shunga o'xshagan suyuqliklarni sepishga mo'ljallangan apparatlarimizda qisqacha video obzorlari hamda ichidan nimalar chiqadi sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tib ketamiz. Ichkarida ko'rishlaringiz mumkin assortimentdagi Wagner apparatlarimizdan mavjud. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan bo'ladi. Apparatimiz Jazz Perfect brendidan GD595 markali kraska sepadigan apparatimiz bo'ladi. Apparatimiz tabloli variantlarda o'zini barlarini tablolarida ko'rsatib turadi. O'ziga professionalniy deb yozib qo'ygan. Professional kraska, lak, emotsiya sepadigan akalarimiz uchun, malyarust akalarimiz uchun eng zo'r apparatimizdan bittasi deb bemalol aytaveraman. Apparatimizda o'zini legirovkalarini, tepasidagi quloqchalardan bemalol legirovkalarini qilib foydalansalaring bo'ladi. Apparatimizning motori 2800 watt motor quvvatga ega bo'ladi. Oborotiga keladigan bo'lsak, 3200 bargacha bemalol ko'tarib beraveradi. Endi ichidan chiqadigan narsalarni sizlar bilan tanishtirib o'tib ketaman. Ko'rishlaringiz mumkin 10 metrlik original shlenkasi chiqadi. Shlenkasi yupqa bas, qalin shlenkalardan bo'ladi. 10 metrlik hamda o'zini pistoletlarini uzaytirishga mo'ljallangan trubkalari, o'zini original pistoletlari, o'zini saplovlarini ham razmeri mana ko'rishlaringiz mumkin 435 ekan. O'zini filtrlari, o'zini yog'larini mana shu yerga tomizib olsalaring, apparatimiz uzoq muddat bemalol foydalansalaring bo'laveradi. Hamda apparatimizda eng muhimi garantiya qog'ozlari chiqadi. Ko'rib turgan garantiya qog'ozlaringga 6 oygacha garantiya yozib beramiz. Apparatimizda o'zini yozilgan funksiyalarini ko'rishlaring mumkin. Mana 3000 var qo'yibdi, 220 volt tokka ishlaydi. Apparatimiz minutiga 7 litr, 6 litrgacha bo'lgan suvliklarimizni sepib berishga mo'ljallangan. Bundan tashqari mana ko'rishlaring mumkin do'konimizga GD 460 markali Wagner apparatimizdan olib kelib qo'yganmiz. Apparatimiz plus tomonlari o'zini toklarini, o'zini datchiklarida ko'rsatib turadi. Nech volt tokka ishlayapti ko'rsatib turadi. O'zini barlarini datchiklarida ko'rsatadi bu tomondagi. Bundan tashqari do'konimizda mana Tessa brendidan 4500 wattli, 4000 wattli, naryoqda mana 4800 wattli Wagner apparatlarimizdan ham yetib kelgan. Wagner apparatlarimizning narxiga keladigan bo'lsak, $250 dan $470 bor. Kraska, lak, emotsiya sepish uchun xohlaganlaring terib, kallab olib ketsalaring bo'laveradi. Va do'konimizga shpaklovka sepishga mo'ljallangan apparatlarimizdan ham assortiment ko'rinishida yetib kelgan. Apparatlarimiz 2600, 5500, 3000 wattli motorlar bilan jihozlangan. Shpaklovka, gruntovka, lak, kraska, emotsiya bemalol sepib foydalansalaring bo'laveradi. Kelaverasizlar, arzon narxlarda qilib beramiz. Bundan tashqari mana Wagner apparatlarimiz uchun alohida sotuvda pistolet, saplov hamda shlankalaridan olib kelib qo'yganmiz. O'zimizga kelib xarid qilsalaring bo'laveradi. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan. Qurilish texnikalari do'koni bo'ladi. Video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib zakaz bersalaring 12 ta viloyat bo'ylab dastavkalarini qilib beraveramiz. Kanalimiz obunachilari uchun aytilayotgan narxlardan chegirmalari mavjud bo'ladi.